Jetour X70 Plus 1.6 motor. Так, mana свеча larni ochdik. Mana ahvoli. Свеча tamom bo'lgan ekan. Man ustoboni o'zi majburlab ochirdi. Haqiqatdan besh ketdim. Olgan puli och bo'lsin. Charchagan ekan свеча lar o'zi ochib qo'yib, aka mana bunda bunday bo'ladi dedi. Vaqtida qilmasangiz shunday bo'ladi. Shuning uchun qaranglar. Katta rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rasul, aylantir. Давай. Стоп. Так, kompressiyasi 10. Yaxshi. Давай. Стоп. 10 bu ham. Давай. Стоп. Bu ham 10. Давай. Стоп. 10 bu ham. Kompressiyasi zo'r. 10 12 нормально. 1.6 motori. Agar 1.5 motor bo'lsa, Arrizo mashinalar bo'lsa, 6 8 bo'lsa, нормально. Ularda yangi motor ham 6 8 10 gacha beradi.